Hurmatli yurtdoshlar, Rossiyadan O'zbekistonga arzon va sifatli tezkor yo'lovchi tashish xizmatidan foydalaning. Ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotlarga ega bo'ling. Uzog'ingizni yaqin qiling. Assalomu alaykum 4095 obunachilar, sizlarga bugun bozor yurmay Sparkni ko'rsatib o'tamiz. Sparkni yili 2011 yilda ishlab chiqarilgan, probeki 150 000 km yurib turibdi. Metan qo'yilgan 30lik balon. Краска мир 100% родной. Машина удар бумаги, скажем, косметический яичница юг. Салон ищет, не говоришь, потому что бартер договор юг. Наличие был собрали от машин. Меня салон вара. Spark 2-poyzdasi. 2-poyzdasi Spark. Chexollarga mashina salonlar zakunni ajoyib gap yo'q. Salonlarni. Motorni ham ochib ko'ramiz. Motor remontlanmagan, yana yotdi zakunni sostaniyasi mashinani. Bu mashinamizning bahosi 45 million so'm. Kimda-kim shu mashinani sotib olishni xohlovchilar bo'lsa, shu ekranimizda ko'rinib turgan raqamlarga telefon qilib, kelishib so'rashib olasizlar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.